G'azzoliyni bir gapi bor, bu deydi. Bu bir inson jismi bir shahar, u shaharni hokimi podshosi endi, ruh deydi. Endi uni nimasi vaziri deydi, aql deydi. U shaharni xizmatkorlari, qo'llari, oyoqlari, ko'zlari, quloqlari, boshqa nimalar. Endi bu shaharda deydi bitta dushmani ham bor deydi, jinoyatchisi deydi, u nafs deydi. Endi shu boyagi ruh bilan deydi, aql deydi, fikrni bir joyga qo'yib deydi, qarang. Nafsni jazolasa demaydi. Nafsni o'ziga do'st qilsa deydi. Kelishib olsa nafs bilan, ya'ni jo'ra biz yolg'on bir dunyoda yashayapmiz. Ko'p meni qiynamagin, chunki azob chekadigan ham sensan o'zi aslida. Sen ham chekasan o azobni, faqat men emas. Shuning uchun kelishaylikda bu yolg'on narsalarga ko'p boyagi mukkasidan ketmasdan asosiy maqsadni nima qilib, maqsadni o'zimiz uchun bir asosiy narsa deb bilib, shunga qarab harakat qilaylik. Bo'lmasa bu yolg'on nimadan ketayotganimizda putyovkamiz bizni xursand qilmaydigan joyga bo'lib qolishi mumkin. Agar bizni xursand qiladigan joyga ketishni istasak, unda do'st bo'lishimiz kerak, bir bitta fikrda bo'lishimiz kerak, ko'p xalaqit qilmasligin kerak menga, aksi menga yordam berishing kerak. Shu ma'noda endi. O'shaning uchun bir odamda har bir mo'minda eng asosiy maqsadi shu. Lekin agar bu hayot bilan bog'liq nimalarga keladigan bo'lsak, boya ukamizga aytdim, katta bir oliy nimalardan har doim qochganman. Ya'ni masalan aytadiku, buyuk g'oyalar deydi kinoni buzadi deydi. Eng katta buyuk g'oyalar bilan kino olaman desa, kino haqiqatda shu g'oya haqida bo'ladi, lekin hayotdan uzoq bo'lib qoladi. U kino hayotni hikoya qilishi uchun u yerda buyuk g'oyalar emas, hayotni asli o'zi bo'lishi kerak. Shunda u haqiqiy kino bo'ladi. Xuddi shunday odamlarni hayotida ham buyuk g'oyalar haqida bong urib, aslida hech narsa qilmagandan ko'ra har kuni kichkina foydali ishlarni amalga oshirib, bir kunni mazmunli tugatgan yaxshida. Va bu o'sha kichkina narsalar ham yig'ilib bir kuni sizni chiqaradigan joyga chiqarib qo'yadi. Lekin agar men aytamanda, cho'ntagida deylik bir jiguliga yetadigan puli bor odam aytsaki, men jip olaman, men jipga loyiq odamman desa, u hech qachon jip ham ololmaydi, chunki imkoniyati u darajada emas. Hech qachon jiguli ham olmaydi, chunki o'zini jiguligadan baland deb his qiladi. Ya'ni asl bahosini bilmagani uchun na jigulilik bo'ladi va na jiplik bo'ladi, bir umr arosatda yuradi. O'sha katta g'oyalarni oldiga qo'yib, nima deydi, havosida u nimalarni uchib yurgan odamlar ham, men o'ylayman, to'g'ri, hayotda bunaqa nimalar bor, voqeliklar bor, unaqa erishganlar ham bor, lekin ular juda kamchilik, qo'l bilan sanoqli odamlar ular. Lekin yer yuzida qancha odam yashaydi? Ular menimcha baxtli bo'lishi uchun o'zidan rozi bo'lish kerak, o'zini rozi qiladigan ishlarni qilish kerak. O'zini rozi qiladigan ishlar nima bo'lishi mumkin? Bugunda, mana shu bugunda uyqudan oldingi xotirjam uxlashgacha o'zini yetkaza olsa, odam qachon xotirjam uxlaydi? Kunni durust bitirgan bo'lsa. Durust yaxshi demayapman, durust qarang, nodurust ishlar ko'pda. Birovga yaxshilik qilish mumkin, nodurust yo'l bilan yaxshilik qilish ham mumkin.